Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ulug'bek Qodirov bu yil 40 yoshni qarshilagan bo'lishiga qaramay, hamon oshiq yigitlar rolini maromiga yetkazib ijro etadi. Ma'lum sabablarga ko'ra bir muddat ijoddan yiroqlashgan aktyor yana kinoga qaytdi. Tasodifan san'at olamiga kirib kelgan Ulug'bek Qodirov faoliyati davomida qanday qiyinchiliklarga uchragan? Keling, bu haqda fikr yuritamiz. Nosir va Farida Qodirovalar kenja o'g'illarining harbiy soha vakili bo'lishini orzu qilishadi. Chunki uning bo'ylari baland, sportga bo'lgan qiziqishi ham yuqori. Afsuski, yosh Ulug'bekka harbiy bo'lish nasib etmaydi. Ota-onam haqiqatan ham harbiy bo'lishimni orzu qilishgandi. 15 yoshimda Toshkentdagi Suvorov nomli harbiy bilim yurtiga o'qishga kirdim. Ammo uni bitirish menga nasib qilmadi. Kutilmaganda ko'richak bo'lib qoldim. Jarrohlik operatsiyasidan keyin shifokorlar jismoniy mashqlar bajarishni ma'lum muddatga taqiqlashdi. Ota-onam meni oddiy maktabga qaytarishga qaror qilishdi. Shunday qilib harbiylik kasbi haqidagi orzu o'z-o'zidan barham topdi. Ammo bolaligimdan sportga qiziqishim yuqori bo'lgan. Ammo o'zim ham atrofimdagi insonlar ham aktyor bo'lishimni xayollariga keltirishmagan. San'at institutiga hujjatlarimni tasodifan topshirganman. Institut binosi oldida ro'y bergan voqeani taqdirning belgisi sifatida qabul qilganman. Bahorning iliq kunlarining birida do'stlarim bilan Toshkentdagi Alisher Navoiy nomli milliy bog'ga aylangan bordik. O'sha kunlari ona menga yangi poyabzal olib bergandilar. Ko'p yurganimdan to'xli oyog'imni shilib tashladi, ammo yurishdan to'xtamadim. Shunda xayolimga san'at institutining oldiga yetib olsam bo'ldi degan fikr keldi. Inst binosi oldiga yetib borganimda oyog'im yanada ko'proq qonay boshladi. Bu qon inst darvozasi oldiga to'kildi. O'sha kuni kechqurun onamga san'at institutiga hujjat topshiraman deb aytdim. Onam bu nima deganing deb hayron bo'ldilar. Qonim to'kilgan joyga o'qishga kirmasam bo'lmaydi deya javob berganman deydi Ulug'bek Qodirov. Aktyor 2000-yili O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutiga qabul qilingan. U institutning eng ko'rkam talabalaridan biri bo'lishiga qaramay, ko'pchilik uning sahnaga moslashib ketishiga shubha qilgandi. Bunga aktyorning injiqligi va biroz jizzakligi sabab bo'lgan bo'lsa, ajab emas. Ilk rolimni 2001-yil Ayol zot serialda ijro etganman. 2014-yili institutni bitirganimdan so'ng ketma-ket yangi filmlarga taklif bo'ldi. Devona va Sarmunos filmlarida suratga tushganimdan keyin odamlar taniy boshlashdi. Aktyorning muvaffaqiyatli rollari ko'p. Sarvinoz va Baxt uchun million kabi. 2005-yilda unga yilning eng yaxshi aktyori nominatsiyasi g'olibligi nasib etgan. 2004-yil ijodimdagi eng barakali yillardan biri bo'lgan, ammo hayotimda og'ir judolik bo'lgani bilan ham xotiramda qolib ketgan. Chunki endi tanilib, filmlarim namoyish etilayotgan pallada otamdan ayrilib qolganmiz. Otamga filmlarimni ko'rish, premyeralarda old qatorda o'tirib tomosha qilish nasib etmagan. Bundan ko'p afsuslanaman, deydi aktyor. Aktyor Ulug'bek Qodirov 2012-yilning sentyabr oyida ota-onasining qistovi bilan uylangan. To'y katta dabdaba bilan o'tgan bo'lishiga qaramay, kuyov bir oydan keyin ajrashishga qaror qilgan. Mishmishlarga qaraganda bunga kelinni yoqtirmay uylangani sabab bo'lgan. 2013-yilning aprel oyida esa aktyor Shahrizoda guruhining a'zosi Aziza bilan oila qurgan. Ular 2014-yil qiz, 2016-yilda esa o'g'il farzandli bo'lishgan. Aktyor Ulug'bek Qodirov uchun qisqa muddatda ozish yoki semirish muammo emas. U aka filmi uchun 26 kg semirgan. Baron filmi uchun esa avvalgi vazniga qaytishiga to'g'ri kelgan. Aktyor qisqa vaqtda 25 kg vazn tashlashga muvaffaq bo'lgan. Bu yil ham rol uchun katta vazn tashlashimga to'g'ri keldi. Osiyo Arsloni filmida asosiy rolni ijro etyapman. Kuchaytirilgan parhez sabab 25 kg vazn tashladim, deydi aktyor. Ulug'bek Qodirov oilasi bilan AQShga ko'chib ketganligi ma'lum qilingandi, ammo biror marta xorijga ketishining sabablarini ochiqlamadi. Faqatgina uning yaqin do'sti va sport murabbiysi Habibulla Nizomov buning ayrim sabablarini ma'lum qilgandi.
Filmlerde Özbek aktyorlariga salbiy rol yoki ikinci dereceli rollarni berib, asosiy roller Rus yoki Türk aktyorlariga berila boshladi. Bir filmda kelishilgan gonorarni berishmagan. Qayta-qayta so'rab, agar pulimni bermasangiz dublyajga bormayman deganidan keyin kinoni buyurtma qilgan tashkilotga ro'baro qilib qo'ygan. Tasavvur qiling, gonorarni kelishgan odam qo'rqitish uchun boshqa tashkilotni ro'baro qilib qo'ygan. Balki adolatsizliklarni ko'rib, men o'zim yangidan hayot boshlab alohida yashab ko'ray degandir, deganda Habibulla Nizomov. Aktyor birorta intervyusida AQShdagi faoliyat haqida gapirmagan bo'lsa-da, tinib tinchmas muxlislar uning nima bilan shug'ullanganligini aniqlashgan. U barcha muhojirlar singari pizza tarqatish bilan shug'ullangan emish. Muhimi, aktyor 3-4 yillik xorij safaridan so'ng O'zbekistonga qaytdi va ayni kunlarda Alfon serialda suratga tushmoqda. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.